Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, Ishtaha oshxonasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan birga chixambil taomini tayyorlaymiz. Bizga kerak bo'ladigan masalliqlar: tovuq qanatchasi, pomidor, bolgarskiy, piyoz, zelen, tuz va ziravorlar kerak bo'ladi. İşimizni boshlaymiz. Mana shu videoga ko'rsatilgandek hamma masalliqlarimizni to'g'rab olamiz. Endi qozonimizga 200 ml yog'ni solib, yaxshilab qizdirib, tovuq qanatchalarini qovurishni boshlaymiz. Tovuq qanatchalarini ozgina qovurgandan so'ng piyozni solamiz, tuz solamiz va yaxshilab aralashtirib qovurishni davom ettiramiz. Qozonni og'zini yopib, ozgina dimlab qo'yamiz. Orada har zamon yaxshilab aralashtirib turamiz. Qolgan masalliqlarni hammasini solib, yaxshilab aralashtirib olamiz va ziravorlarni sepib, dimlab qo'yamiz. On daqiqa vaqt o'tgandan keyin zelenlarimizni sepib, yana 10 daqiqada dimlab qo'yamiz.
Taomimiz tayyor bo'ldi. Endi idishimizga suzib olamiz. Mana judayam mazali, vitaminlarga boy chixambil taomimiz tayyor bo'ldi. O'ylaymanki, videomiz sizga yoqdi. Videoga like bosishni, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Fikrlaringizni esa kommentariyada qoldiring. Sog' salomat bo'ling.